Bo'ldim. Yo, salom do'stlar, mana biza uyda bitiryapmiz. Kechirasiz, shuncha Aka, yozgan menga narsamiz, taxta ber. Shuncha yozgan narsamiz o'chib ketibdi. Mayli, boshidan yozamiz sizlar uchun. MKX tanigan bo'lsalaring kerak, man jiyani bo'laman. Hozir hojatga ketishdi, chiqishadi. Chiqa bo'ldilar. Va biza agar man shu oy oxirigacha 20 ta bo'lsam, Robloxda video olamiz. To'g'ri. Bitta yobbana shakar o'zicha hamma ishga burnini suqaveradi boru. Nimaga suqyapti? Nima bo'lyapti? U kichkina bola shakarchi. Ha, u kichkina yobbana shakar. Hozir akamizga ham tushuntiramiz. Aka, shuncha yozgan videomiz videoga olinmabdi. Va manga. Uxla manga. Men yerdan chiqib to'g'ri. Ozgina- Boshlanyapsanmi? Ha. Aka, bitta oq taxta ber. Pauza. Aka, bitta oq taxta ber. Bitta oq taxta ber. Короче, ko'tini qissang, kim gapirib turgan bo'lsa ham gapirib olay, gaplarim endi daxvoy taxta turibdi, man o'laveraman. Так что. Bizda uxlash degan niyat yo'q hali, aka. Uxlaveraylik. Rostdan. Uxlaringlar. Yobbana shakar. Uxlaveraylik, ertalab turamiz, zombilar ham yo'q, urushaylik. Hozir 5 minut. Mana mani uyim shunchaki чёткий joyda, mana maniki. Aka, menga bitta oq taxta ber. Oq. Короче, uxlaylik, давай, uxla. Hozir 5 minut. Jigit, shuni qochib. Menga ham oqqina taxta ber. Ye, ko'y qochib yurdi, jigit, uxlab olayman. Oq taxta kerak menga endi. Tepamda turishdi, bahs qilasanmi, yo'qmi, yigit? Menga ashib qo'yib qo'ydi, e, давай, uxlaveringlar, e. Ertalab turish. Uxla. Uxla, ey. Uxla. Uxla, hozir bitta uradi, o'lasan, ey. Uyim manada garang, qayerga ketyapsan? E, kirishni ham bilmayapti. Короче, давай uxlaylik, ey. Yigit, sen Hozir. to'g'ri, zeba, sen bilan gaplashamiz, sen bilan juda sanga man narx qo'y, mana 100 minutlar beraman, telefon bilan. Ol. Yotamiz, uxlaymiz. Короче, Uxlanma, uxlanglar. Bu manga qo'rg'ilab yotadi-da, u yigitlar mani. Qo'rg'ilab yotish kerak. Buni uxlatishdi, rahmat kandan. Sen mani qo'rg'ilab turibmi, senga ishondim. Короче, hozir man Jigarlar, hozir bizga Bugun bizga bolalar qaranglar, ajratib qo'ygan. Mana shuni ham almashtirib yuborsak, чёткий ish bo'ladi. Man gap man O'zi kichkina bola shakarcha bor Ertalabdan salomlar. Maktabda dabba bali gapiryotibdi. Mani basharamni burnim oqyotibdi. Burun oqmaydi aka, lekin man qoqadi. Bizada hozir Sani buqi yoqadi. Короче, bizda hozir ya, eslatib o'taman. Aka, oq taxta Shuni qattiq xafa qilyapsizlar boru. Mani Oq taxta mani kerak. 95% odam obuna bo'lmasdan ko'ryapti, 5% odam obuna bo'lib ko'ryapti. Lekin xafa qilyapsizlar, lekin shuni to'g'rilab qo'ying bo'ladi, mana shu. 1% obuna bo'lmasdan ko'ryapti. Давай endi shuni. Biz ham qachon kelamiz? Biz ham artefaktni ko'rib video olishdi. Biz ham qiziqish. Artefakt yo'qyapti bizga. Короче, bolalar bugun yana taxtaga ketish kerak. 23 ta. 25, 23 ta bor. Urmang. Umbrella shibanalab yotibdi bu yerda hamma narsalar. Ha, daraxt olib qaytib. Menga qayin daraxt beringlar. U qayin deb bilar ekanmi hali? Biz akisi Mana urusham o'ldirolmaydi. Endi men bitta ursam yonib ketadi. Shunga sizlar zo'rsizlar. Mana tan olyapti. Короче, bolalar, mana daraxtdan berishim kerak o'zimga. Maksimal merga beraveramiz, ko'ramiz. Mer bizni mer yonib. Bo'ladi. Короче, hozir biz tog' daraxtlarga bittalarni bossam bo'ladi. Dang, dang, dang. Tezliklar, tezlik. Yoki Agar yangi YouTube kanalim Boliboy, agar biza 30 ta bo'lsa, Roblox video chiqaramiz mana shu jigar bilan. Man aytadigan chiqaraman, qora neger bilan chiqaraman. Manga oq daraxt kerak, lekin qachon olishim bilmayman. Короче, Aka, mani yonimda oq daraxt bor. Pizziz fikr keldi. Ha, короче, bir qo'zi qorinlardan olib ko'raman. Qani ket. Yo'q. Qishloq yo'qolib qolmasin. Короче, mana bizga shu yetarli. Qayin daraxtlar olaman. Suv tagida ham mana biz uchun o'zlaring guvohi bo'linglaring. Kirka bu dunyo yo'q qilar bu. Tosh bo'laman, tosh kerak ekan, bilmadim. Aka, yonimda naqa bor ekan. Qishloq qani? Manda hammasi bag bo'lyapti, ishoninglar. Ikkita tush, beshta oltita taxtdan o'zim qilinchini ikki karra bo'lyapti. Ikkita 2x bo'lib, menga yana bitta bo'lib qolyapti. Lekin u menga keyin bittasini qo'yib ketdi. Avvalda hammasi anaqa boshladi bolalar. Короче, hozir uyga qaytamiz hammasini. Bora, masalada. Ay, bezetolmay. Qurmoqchi. Temir olamida yana. Billahi shuncha daraxtga ko'p pulimiz bor, lekin temir yo'q hozir. Temir bor. Bormi? Ha? Bitta beribdi. Ko'prik ham yasadingmi, aka? Nima ko'prik yasabdi? Kichkina bola Bor, bor, temir beribdi. Mana, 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 mana tashla. Brakstar. Rahmat, endi. Mana daraxt, nima barga olsak, uyimizni uyimiz deyiladi. Mana uyimni Keyin bolalar bezatib. shu videoni tagida 10 ta like yig'sa, man ukam bilan kim zo'r uy qurish o'ynaymiz. Tekis yerda. Hozir menga nima kerak edi hozir? Verstakinga kirasan, menga qaychi kerak. Ana qaychi kerak. Boriboy kanaliga kira olasizlar. Ko'p o'yinlarni VIP'ini uchratolmayman, topolmayotgan bo'lsalaring, mani kanalimga kiraverasizlar. O'sha hamma videolar qo'yib boriladi, chunki ukamni ham ko'tarib olsak, keyin o'zimizni, mani o'zimni kanalimda keyin yuritamiz. Bizani homiy bu o'zimiz kanalimiz Qantoridamiz. Короче, kanalimiz videoni ulab qo'yamiz. Bolalar, sizlar 8 ta obuna layklar bosib qo'yaverasizlar. Biz hozir kayfini ko'raveramiz bolalar. Osonini bosib qo'yasizlar, pul talab qilmaymiz. Просто obuna bizga xursand bo'lishimiz uchun bolalar. 8 ta mana cho'chqa ham buni Obuna bo'lgan. Chakka kiyib olgan. Yo, issiq va sovuq. Hadi, uni cho'chqa o'rtamiz, hali ham chakka kiygan yo'q. Mayli, borga shu o'rta o'rtamiz. Короче, Xafa qilmang, u bechora yig'laydi. Hozir agasini jahl kiysa nima deysiz? Короче, menga kerakli nima qilib oldim. Qaranglar, man uyimga men Taxtadan olasan? Yo'q. Свежий taxtalardan. Manda свежий emasmi? Manda va boshqachada saqlanadi. Короче, men yopishga yo'q aytdim. Men bitta uyni yopmoqchiman. Hozir borib. Qotil bechora. Короче, man bog'imni hech nima o'smayapti, короче. Man bog'imni narsa o'syapti. Manda bog' bormi degan savolni o'zi bor. Man menga bog' qurmoqchiman. O'ragan joyimga man bog' quraman. Nima qilmaydi bu? Ko'prik. U Jonim to'lib ketdi, bitta oldi. Sevgidan kuyganlar uchun. Sevgidan kuyganlar uchun. Sevgidan kuygan bo'lsa, men ishga kelaverasiz. Taxta kiygan reytingni ko'rib mana. Sevgilim tashlab ketdi deb. Короче, biz hozir nima kerak edi hozir man. Qornim och, lekin man ovqatim вообще 200 bosdim. Короче, mana bir tepaga chiqib qo'ysa. Shuncha narsa esa, bitta narsa Короче, esa. Endi kirib ko'ringlar, Ender Fantasyga bo'lishi mumkin. Давай, boring. Yo'q, hozir emas. Ben kirib ko'raman hozir. Fakir, pakil, makillarni olaman. Fakil makillarmi? Voy, mani uyim remont bo'lyapti, 2 metr uyli. Senda uy bormi yo'q? Короче, mana hozir biza ketmoq hozir man ko'rib ko'raychi, u bo'lib qolishi mumkin. Tomini qilmay qo'yaveraylik. Uy bor, Ha? tushgan tosh tushyapti. Yo'q, a? Aha, Zo'r. Bayda bu. Kim oldi? Ya Namron. O, amitroniklar. Короче, man uyimni Qaranglar, sizlarga fokus. Bum. Bum shakalaka. Hayır. Ye? Uyimizda daraxtlar. Daraxtlar deyman. Barglar, biz faqat barglar yaxshi ko'ramiz. Nima barg g'alati desanglar, man o'zim necha pasaytirib qo'yganman o'sha barglarni. Короче, tepalarni qilib bezatamiz. Chotki bo'lib uxlashimiz uchun. Buni anaqa qilgan desalaring, Dino quyimdi. Jitellar zeriktirdi bor. Jitel zo'r, jitel. Jiyanim bordi, borib o'ldirib yubordi. Mani uyim katta bo'ldi hozir. Man hamma narsani ochib ketishib qo'yaman. Sevgidan kuyganlar kelaverasizmi eshikka? Bori o'zi o'z qo'llari bilan qurib qo'ydi. O'zi bori kichkina bola shakarchada o'zi. Hadi minutli, 17 minutli bo'lib ketibdi, lekin bori. Qaranglar, sizlarcha hozir mana soatni ko'rsatib beraman. 21:10 video olyapmiz bolalar. Mana. Bugun realni o'yini bor bolalar. Ye, buni ko'rmasa uyat lekin. Boriga ham uyat bo'ladi. Qaranglar, mana shuncha taxtam bor, taxta cho'kib jinni. Bori yangilayapti. Hamma yog'ini oq taxtaga. Deymi? Ya qoraga chiqib, qoraga chiqsin. Qani uni sotishdi? Uy, блин. Lan ne görünüyor? Ingliz tilini o'rganmoqchi bo'lsalar, English by Navruz to'yxonasiga yetmasdan joy bor, o'sha kirib ko'ringlar, yaxshi. Menga ma'qul. Bor uyimda. Ben o'zim videoni yozishga qo'lim. Tugatamiz mana video ko'ringlar. Hammaga, hammaga. Do'stlar, mana video sizlar bilan video Baqa hammaga. Videoga gap. Joy uyingizgami? Bola bizga bo'linglar, bitta rasmga oling, Ye, menga ham qo'ya. Menga keyin aytib o'tirib. Mana. Mayt qarang. Turman kimni? Bo'ling, bizga qoldi. Короче, mana biz kanalimiz bor, uniki Bori boy degan, короче. Короче, bolalar, ukamnikini qo'yib o'tiraveradi, короче. Biz hozir katta shunday o'zbekcha rasmlarni. Buni bola, короче, qo'yaman. Qo'ygandan keyin maza qilib ko'rasizlar. Ukam bilan birga umuman qo'yamiz videolarni. Короче, bizlardan uzoqlashmanglar. Ana aka, burni oqqan bola. Maroqli o'tadi. Ko'rsangiz, ko'p ko'rinadi, maza qilib ko'rasizlar. Короче, ukam tepaga qarab chiqyapti. Короче, videoni Tugatamiz. Boribo kanaliga obuna bo'linglar. Bu oy oxirigacha 30 ta bo'laylik. O bo'ldi, xayr. Salomat bo'linglar.